Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar. Aka-ukalar, mana bir necha soat oldin qo'ygan videomni o'chirishga majbur bo'ldim. Sababi kerakli pul keragidan ortiq ham yig'ildi, muammo hal bo'ldi ham va xuddi shunga o'xshaydigan qiyin ahvolda, qiyin vaziyatga tushib qolgan barcha Rossiyada yurgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz bo'ladigan bo'lsa, kimdir uysiz qoldi, kimdir joysiz qoldi, kimdir produktasiga puli yo'q. Albatta do'stlar, ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin va sizni sharoitingizni o'rganib chiqib, inshaalloh qo'ldan kelguncha yordam deb beramiz. Ikkinchi masala do'stlar, hozirgi kunda juda ko'p murojaatlar bo'lyapti. Pasportimni oldirib qo'ydim, pasportimni yo'qotib qo'ydim, pasportim yirtilib ketdi yoki ishdan chiqdi degan masalalar juda ham ko'p. Ya'ni o'zlarini kvartiralaridan chiqa olmay qolgan aka-ukalarimiz bor. Bularga bitta maslahat beraman, ya'ni bu hammaga tegishli bo'ladi. Mobodo qachonlardir yoki hozir pasportingiz sizda bo'lmasa, kimdirga oldirib qo'ydingiz, yo'qotdingiz yoki vabshe yirtilib suvga tushib cho'kib ketdi, siz qaysi shaharga turishingizdan qat'iy nazar O'zbekiston konsulstvasiga borib, do'stlar, murojaat qilasizlar. Sizlarga spravka tayyorlab beradi vatanlaringa yetib olish uchun, ya'ni O'zbekistonga yetib kelish uchun. Agar mobodo siz bez pasport yurib turib qo'lga tushadigan bo'lsangiz yoki qanaqadir milisalar sizni dokumentingiz tekshiradigan bo'lsa, bu o'rinda do'stlar ham sizlarni sizoga olib ketadi, ya'ni adliyalarga. Ham sizni uzoq muddat ushlab turadi, ham sizni deport qiladi. Bu juda qiyin vaziyatga tushib qolasizlar. Shu uchun har bir bez dokument, ya'ni bez pasport yurgan aka-ukalarimiz bo'lsa, eski pasport bilan yurgan aka-ukalarimiz bo'lsa ham do'stlar, zudlik bilan konsulga borib, O'zbekiston konsulligiga borib, sizlar spravka qilib olinglar, ya'ni vatanga qaytish uchun. Bemalol o'sha sizlarga muddat bo'ladi, 10 kunlikmi, 20 kunlikmi, shunday muddat bo'ladi. Bu muddatni ichida siz biletingizni olib, bemalol ko'ngilda xotirjam ham ko'chaga yura olasiz, ham vatanga qayta olasiz. Ham do'stlar, deport bo'lishlaringdan ancha muncha bu narsa to'sadi sizlarni. Kimdir endi bordi, hamma narsasi joyida edi, pasportini yo'qotib qo'ydi. Bu insonni deport qilish mumkin emas. Nimaga? Sababi hamma narsasi joyida bo'lgan, hamma ham pasportini yo'qotib qo'yadi. Shundan keyin aka-ukalar, mana shu pasportini yo'qotib qo'ygan aka-ukalarimizni barchasiga yetkazdirib, tarqatib qo'yinglarki, videoni bular bilishsin. Bizlarga Rossiyani o'zidan hujjat qilib berishadi. Ya'ni mamlakatimizga, O'zbekistonga qaytib kelish uchun. Aka-ukalar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Hozirgi kunda bilasizlar, har qanday situatsiyaga tushgan aka-ukalarimiz bor. Kimdir pulini ola olmayapti, kimdir qaysidir bir muttahamni qo'liga tushib qolgan. Mana hozirda o'zi bir murojaat bo'ldi. Bir o'zbek yigiti onasi qator bir ayolni urib, tepib, ko'chaga chiqarib yuborib, pasportlarini olib qo'yib. Albatta, bu onamizni ham hozir O'zbekistonga olib keltiramiz. Bu onani urgan o'sha o'zbek yigitini ham ko'tiga qalampirni tiqamiz. Ilojimiz yo'q. Aka-ukalar, charchamanglar. Xudo xolasa kuch birlikda videolarimiz tarqatinglar, poddeshka berib turinglar. Xudo xolasa bizda hali juda ko'p ish kutmoqda. Salomat bo'linglar, gaplashamiz yana. Rossiyadagi vatandoshlarimiz diqqatiga, agarda siz Rossiyadan turib yaqinlaringizga eng zo'r kursda pul yubormoqchi bo'lsangiz, unda sizlarga TazPay ilovasini tavsiya etaman. TazPay orqali siz Rossiyadan turib yaqinlaringizni Uzkartiga, Humo kartasiga, gaz suv svetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. TazPay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Siz ham bir ishlatib ko'ring, hali bizga rahmat aytasiz.